a'zolari va davlat qurish agentligi xodimi. Bu milliy suhbat jarayonida barcha komissiya a'zolari to'liq yig'ilishdi. Ishlar bo'limi bo'lim boshlig'i lavozimiga nomzod bilan suhbat jarayonini boshlashga ruxsat berishni so'rang. Ishlar bo'limi lavozimi joriy yilning 1 dekabr sanasida vakant e'lon qilingan hamda texnikalarga qadar tanlov 24 nomzod hujjat topshirdi. Shulardan uch nafar nomzod test sinovlaridan saralab olindi. Bir nafar nomzodimiz G'ofurov Azamat telefon orqali test sinovlariga qatnasha olmasligini ma'lum qildilar. Qolgan ikki nafar xodimimiz nomzodimiz qatnashdi. Qalandarov Nurafshon 3 bal oldilar. Shayx Bekdo 80 bal oldi. Shayx Bekdo nomzodimizni suhbatimizga qatishga ruxsat berishingizni so'rayman. Rahmat. Argostana vakillarimiz qatnashyapti. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Olibjon Aljonovich. Shunday, marhamat boshlaymiz tayyor bo'lsak. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Demak, Shayx Bekzod Bahodirovich ma'lumotlar o'zini tanishtirgan bo'lsa, bu yerda turli lavozimlarda davlat tashkilotlarida ishlagan ekansiz. Bu albatta yaxshi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, davlat tashkilotida ishlaganligim, davlat tashkilotining o'ziga yarasha tartibi bor. Davlat xizmatchisini o'ziga yarasha tartibi bor, nimalari bor, qoidalari bor, shular bilan tanish ekansiz. Bu yaxshi. Demak, hop, birinchi savolim shundan iborat bo'ladi. O'zi har qanaqangi tashkilotni o'ziga yarasha bir ajralib turadigan tomoni, o'ziga yarasha vazifa funksiyalari bo'ladi. Bu davlat boshqaruv organlari hammasi bo'lgani kabi. Man birinchi bo'lib so'ramoqchi bo'lganim judayam fundamental tushuncha, o'zi innovatsiya agentligi nima bilan shug'ullanadi? O'zi innovatsiya degani nima? Tushunchangiz bormi? Tushuntirib aytib bering. Innovatsiya o'zi ixtiro, yangilik degan ma'nolarini bildirib, shu ixtiro yengillik degan ma'nolarni bildirib, shu fanga shu yengillik ixtirolarni kiritish orqali natijaga erishish tushuniladi. Bu sodda qilib aytadigan bo'lsa, tushuntiradigan bo'lsa, biror yengillikni ixtiro qilib shu fanga jalb o'zingiz tilingizda oddiy tushuntirib beravering bizga, hayajonlanmasdan. Agar tushuncha bor, bu asosiysi shu bizga muhim. Sodda qilib tushuntiradigan bo'lsa, shu yengillikni ishlab chiqarishga yoki shunga o'xshagan sohaga jalb qilish orqali yuqori natijaga erishish innovatsiya deyiladi. Yoki raqobat bardoshligini oshirish. Qo'shimcha shu joyidan nima qilsam, har qanaqa yengillik ham innovatsiya hisoblanaveradimi? Yo'q, ixtiro. Ixtiro har qanday ixtiro bo'lishi mumkin. Yengillik innovatsiya, agar shu yengillik sotilsa, shunda innovatsiya hisoblanadi. Faqat sotilsa. Foyda ko'rilib, foyda ko'rib sotilsa, ya'ni foydalanib shu narsadan foyda ko'rish maqsadida sotilsa innovatsiya hisoblanadi. Xo'p, mayli, endi bu tushunchangiz bor ekan, bu yaxshi. Chunki bizni ishimizda muhim bu narsa, asosan uni tushunish kerak. Endi agentlik o'zi nima bilan shug'ullanadi? Agentlik 2017 prezident 2017 yilda farmonlariga asosan, 52-64 sonli farmonlariga asosan hamda 34-16 sonli qarorlariga asosan innovatsiya rivojlanish vazirligi tashkil topgan. Shu bilan birga O'zbekiston prezidentining 2022 yildagi 269 farmonlariga asosan innovatsiya rivojlanish vazirligi, oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi innovatsiya rivojlanish agentligi sifatida tashkil topgan. Uni
şu asosiy vazifalari şu davlat dasturidagi loyihalarni tanlovga qo'yish, loyihalarni moliyalashtirish, tanlov o'tkazish va o'sha tanlov bo'yicha kelgan loyihalarni moliyaviy va texnik ekspertizadan o'tkazish. Shu bilan birga doktoranturani muvofiqlashtirish kiradi. Bundan tashqari yana boshqa vazifalari ham bor. Bizda shu agentlikning huzurida tizim tashkilotlari bormi? Tizim tashkilotlari yoshlar texnoparki tanishib chiqdim. Endi yoshlar texnoparki, keyin innovatsiya markazlari bor hududlarda i allergologiya markazi i shu bilan nashriyot matbaa uyi bor. Ben bu tizim tashkilotlarini bekor kesib yubormayman bezor bahoda. Bu yerda yana chunki ishlar bo'limi to'g'ridan to'g'ri vazifasiga keladi tizim tashkilotlarini ularni ham nazoratga olib borish kerak. Tizim tashkilotlarini moddiy texnik bazasi bor. Ular bilan ham tanishib chiqish, xo'jalik faoliyati bilan to'liq tanish bo'lishingiz kerak. Keyin yana bitta savol qo'yadigan bo'lsak, mana inventarizatsiya degan tushuncha bor bizda. Inventarizatsiya degan tushuncha shu tovar moddiy boyliklarni inventarizatsiyadan o'tkazish bo'yicha qanaqadir hujjatlar mavjudmi? Shu to'g'risida tushunchaga egamisiz? O'zi inventarizatsiyani o'tkazishi asosiy maqsadlari nima? Qanaqa o'tkaziladi u? Shu to'g'risida tushunchaga egamisiz? Inventarizatsiyadan o'tkazish bo'yicha Moliya vazirligining 99-yilda tasdiqlangan 19-sonli standarti bor. BHMS deyiladi. Buxgalteriya hisobini milliy standartlash standarti degan anaqa standartimiz bor. Shunga asosan unda inventarizatsiyadan o'tkazish tartibi belgilangan. Unga asosan o'sha inventarizatsiya o'tkazadigan ishchi guruh tuziladi. Ishchi guruhga raislik qiluvchi tashkilot rahbari, uning o'rinbosari raislik qiladi. Inventarizatsiyadan o'tkazish uchun birinchi o'sha amalda haqiqatda bor, haqiqatda mavjud xo'jalik yoki o'sha moddiy narsalarni xatlovdan o'tkazib o'tkaziladi. Keyingisi uni buxgalteriya hisobidagi hujjatlar bilan solishtiriladi. Keyin uni qaysi hududda joylashgan bo'lishidan qat'iy nazar hamma narsasi to'liq o'rganib chiqiladi. Shu bilan birga joylashgan joyi keyin moddiy javobgar shaxs bo'yicha o'tkaziladi inventarizatsiya. Tak, savollar bormi yana? Yo'q, menda yo'q. Ishlar bo'limi boshlig'i lavozimiga deyapsiz. O'zi aytingchi, ishlar bo'limi nima vazifasi bilan? Ishlar bo'limi shu asosan xo'jalik faoliyatini yuritadi va moddiy texnik ta'minlash bilan shug'ullanadi. Asosiy vazifalar shu, bu vazifalar bajarish yuzasidan bir nechta funksiyalar bor. Qurilish, kapital qurilish, ta'mirlash, keyin moliya xo'jalik faoliyatini tashkil qilish, keyin moddiy texnik bazani xarid qilish, aloqa kelgan elektr energiya ta'minoti, shu bilan birga suv oqava tizimi, ya'ni binoga tegishli hamma narsada i shu bilan birga tashkilotga biriktirilgan asosiy vositalar deymiz, transport vositalarini ham nima deydi, texnik holatini o'rganish, unga o'sha yoqilg'i moylash xarajatlarini ta'minlash, uni sarfini nazorat qilish, yo'l varaqalari berish. Endi buni bilan bog'liq va bundan tashqari endi ijro ishi yo'q deydiki, baribir normativ hujjat yo'qnoma bo'yicha barcha vazifalar. Endi bu yerda qo'shimcha qilaman, albatta mana to'g'ri savol bo'ldi. Demak,
ishlar bo'limida ishiga. Mana endi oddiygina qilib sodda tushuntiradigan bo'lsak, demak shu agentlikni xodimlari, unga yuklatilgan vazifalarni hammasini tashkillashtirish uchun o'ziga yarasha tashkiliy jihatlar bor. O'sha tashkiliy jihatlarni hammasini to'g'ri tashkillashtirib bilish kerak. Mani tushunchamda eng asosiy va birinchi o'rindagi narsa shu, chunki agar sharoiti bo'lmasa, imkoniyati bo'lmasa, albatta bunga man rahbar sifatida mana mas'ulman. Bunga sharoiti, imkoniyati bo'lmagandan keyin u xodimdan qandaydir bir natijani talab qilish, ishlarni talab qilish ham manimcha to'g'ri bo'lmaydi. Endi aynan mana shu masalalarni muvofiqlashtirib borib, bularni tashkillashtiradigan ham ishlar bo'limi bo'ladi. Manimcha bu narsani yaxshi tushunib turibsiz, aniq bildirasiz. Xo'p, savollar bormi yana? Bormi yana nomzodimiz? Yo'q, nomzodim. Ha, bormi. Thank you.